Assalomu alaykum hammaga. Cobalt mashinasiga ko'p obunachimiz so'rayotgan. Mana shu platadan olib qo'yganmiz. Bu karnechasi bo'ladi, bu alohida platasi bo'ladi. Hozirgi kunda qo'yib berayotgan platamiz o'zining zavodskiy pultiga ovoz chiqaradigan, signalga ovoz chiqaradigan plata bor edi. Pap-pap plata deyilardi. Endi bu yangisidan keldi. Hozir 3 xil ovozi bor. Lexus plata bor, keyin Lexus ovoz, keyin yana qanaqadir ovozlari bor. 3 xil ovozi bor buni. Karnechasi bilan qo'yiladi, signalga ulanmaydi. Uxlab ochganda xuddi magicarda ishlaydi. Buni narxi hozirgi kunda qo'yib berishlar bilan, ustanovkalari bilan, garantiyalari bilan 180 ming so'm qilib beryapmiz bo'lish narxini. Bu pap-pap platani esa 120 ming so'mga ustanovkalar bilan qilib beryapmiz o'zini pultiga. Oyna ko'targich blokerni atib berganmiz. Oynalari tushgan turibdi. 4 tana avtomatik tushgan bo'ladi. Quflagan paytda esdan chiqib qolsa 4 tanani avtomatik ko'tarib qo'yadi. Mashinamiz avtomat korobka. Hech qanaqa simlar osib qolmagan. Quflaymiz. Hozir bunga pap-pap plata o'rnatilgan. Quflaymiz. Korobka bitta papillay. Oynalar birin-ketin ko'taradi. Oxirgi oynani yopib qo'ydi. Ochamiz. Ovozga ahamiyat qilamiz. Hech qayerga zarar yo'q buni. Endi bu platani qo'ysa, bu plata hop Lexus ovoz chiqaradi. Buni hamma bilsa kerak. 3 xil ovoz bor, tomonlari qulay. Xohlagan ovozga qo'yib olsa bo'ladi, joyini almashtirib. Bu oyna ko'targich blok o'rnatib berish narxi hozirgi kunda 130 ming so'm atrofida o'rnatib beryapmiz buni. Akkumulyator o'lmaydigan qilib, hamma tomoni garantiyalari bilan. Mashinamizga start stoplar ham qo'yilgan ekan. Bizga kelguncha shunaqa ishlari bo'lgan ekan. Hozir biz qo'yib bergan narsamiz oyna ko'targich blok, keyin Malibu signal ham o'rnatib berganmiz. Malibu signal 120 ming so'm atrofida sotilyapti. Ustanovka qilib berish 40 ming so'm bo'ladi. Faqat shu platasi bilan oyna ko'targich blok, keyin Malibu signal o'rnatib berdik. Kimga shunaqa sifatli xizmatlarimiz kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib kelaversalaringiz bo'ladi, e'tibor uchun. Hammaga rahmat.